Assalomu alaykum hammaga. Hamma zo'ridan, tozasidan, 90 plusidan boqaman deganlar uchun maxsus bu video. Inshaalloh yaxshi qo'y so'raganlarga tashlab qo'yasizlar. Qo'yimiz 4 tish. Mana bir metrdan qo'yib qo'yamiz, xudo xohlasa. Hop. 87 88 ekan. Tishi 4 tish. Tishi 4 tish, ikkinchi bola. Qo'ylarimiz o'ta baquvvat. Ko'kraklari hamma kelishgan jonivor. Yeb ichishlari hamma joyida. Qo'zini ham, bolani ham zo'r berib qo'ygan jonivor. Hamma yog'i zo'r. Qo'zini ko'ring. Qo'zini ham zot qilib oladigan. Telefon raqam, manzillarni beramiz. Xudo xohlasa bemalol kelib, ko'rib olishingiz ham mumkin. Telefon qoldirib qo'yamiz. Manzilimiz Namangan viloyat, To'raqo'rg'on tuman, Saroy qishlog'ida. Bemalol murojaat qilib, kelib ko'rib olib ketaverasizlar. Toshkentgacha доставка qilib beramiz inshaalloh.